Qilmaymiz chatni. To'rtinchisi, bir birimizga hurmat izzatda bo'lamiz. Savolni qaytaryapman. Amerika politsiyalari moshinasida Coca-Cola, banishni Coca-Cola olib yuradi. Shu Coca-Cola'ni nima sababdan moshinasida olib yuradi? Savol shu. Qaytaga. Eslolmadim-da, yakka tutdan. Svetofordan o'ngga kirib ketardi. Ancha kirilardi shu. Bunday borganda, mana bunday borganda bu tomonda, o'ng tomonda nima? Farg'ona kanali, chap tomonda ularni uyi edi. Don qishlog'mi shunaqa edi aytgancha, esladim. Don qishlog'mi? Hozir ham namoz o'qiyapti. Endi so'rayman. Amina keptilar yana. Yaxshi, rahmat, o'z yaxshimisiz? Yaxshi, Xudoga shukr, salomjon. Hali kungi videoyimda sani do'koningni videoga olib o'tib ketuvdim, skuterda o'tib ketganimda. Ko'rgan bo'lsang. Shu Aminani taniysanmi, Salimjon? Xo'p, Og'abek Aminboyev. Assalomu alaykum. 11-chi lak mendan debdilar. Gap yo'q. Alaykum assalom, Og'abek. Ishlar yaxshimi, tuzukmisiz? Muhiddin, ha, debdilar. Ano, Umid akami, dadasini mahallasi Don qishlog'ida yakka tutdi. Qumari haqda u. Umid akami, yo'q, uni bilmayman. U qudasini aytyapsiz. Bizga yaqin 3-ta qishloq naroqda. Ha. Yo'q, tanimayman. Tanimasang esingda qolsin. Bu qiz Amina Jumabekova vasha yozmaydi. Yozsa ham priv salo degan yozuvlar yozar. Bu boshqa narsani bilmaydi. Oman unaqa smaylar tashlab turadi. Doim shunaqa qiladi-da. O'shanga kullaman eslab. Assalomu alaykum, xayrli kun. Va alaykum assalom. Savolda qaytaraymi yana? Qaytaryapman. Aqli pastlarga e'tibor bermang. Ha. Yo, u kirib yurgan u. Oldin kirib yurgan. Seyidjon o'rtog'imni ham o'sha efirda olib chiqqanmi? O'sha uni orqali Seyidjon shunaqa dedi. Deb nima qildi-da? Chalkashtirdi. Mayli, e'tibor bermayman u. O'ziga o'zi gap tilab oladi-da. Shunaqa. Amerika politsiyalari mashinasida nima olib yuradi? Banishnik Coca-Cola nima sababdan shu Coca-Cola'ni mashinasida olib yuradi? Savol shu. U kishini aytmayapman. Ha, kim aytdingiz bo'lmasa? Bo'ldi, efirda birinchi ochganingizda yo'q boshlaganda. Ha, shu Salimjon. Hammamiz aytadiku, ba'zi alfavitlari nima emas, to'liq emas deb. Sizni haqorat qilayotganlarni aytdim. Men ham shuni aytdim-da. Shunaqa. Yamna, yamna deb qo'yibdilar. Mama qoldiroq qizim kelyapti. Sunuda kamerani ko'rib sirasi qochyapti, bu o'zgaryapti. Kamerani yoqtirmay qoptilar. Uyalib qoptilar. Uyalib qoldingizmi, Amina xon? Ha? Uyalib qoldingizmi? Dadani yaxshi ko'rasizmi? Ayani yaxshi ko'rasizmi? Buvini yaxshi ko'rasizmi? Opoqini yaxshi ko'rasizmi? Muhammadni yaxshi ko'rasizmi? Kimni yaxshi ko'rasiz o'zi? O'zingizmi? Hammani yomon ko'radi, ammo o'zlarini yaxshi ko'radilar. Ha? Chiqing. Ha, dono qiz. Chiqing, chiqing. Oppa de. Hop.